2023-2024 o'quv yilidan boshlab respublikamizning barcha viloyatlari va toshkent shahrida boshlang'ich sinf o'quvchilarini bepul ovqat bilan ta'minlash yo'lga qo'yilishi belgilangandi 2021 yil 21 birinchi sentyabrda esa prezident shavkat mirziyoyev topshirig'iga ko'ra qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyatida boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun bepul tushlik berish yo'lga qo'yilib buning uchun davlat byudjetidan 100 milliard so'm ajratilishi aytilgan edi ushbu tashabbus ortidan vazirlar mahkamasining 472 sonli qarori imzolandi qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorgi kengashi axborot xizmatining xabariga ko'ra ayrim maktablarda o'quvchilarga sanitariya epidemiologiya bo'limi xodimlari tomonidan chirib ketgan olma va qo'ng'iz bosgan shirinliklar kabi sifatsiz oziq ovqat mahsulotlari berilgani aniqlangan edi xo'sh bu bo'yicha nazorat tadbirlari qanday olib borildi ma'lumot chiqqanda aynan shu qoraqalpog'iston respublikasi dedik o'sha uchun senat qo'mitasi a'zolari bilan birgalikda hamda o'zimizni mutaxassislari bilan borib haqiqatdan o'rganib ko'rdik kegil tumanidagi uchta maktabni ko'rdik ta'kidlash joizki albatta bu bolalarni oziq ovqatlarni qabul qilishida ba'zi kamchiliklar bor o'shalarni bartaraf qilish yuzasidan biz tavsiyalarimizi berdik lekin o'sha chirigan olmalar masalasiga kelganda bu aytish şey kerakki bu bizani o'sha yerdagi sanitariya epidemiologiya xizmati qo'mitasi xodimlari tomonidan aniqlangan holat bo'lib bu rasmlar rasmiy yuqori e, kengashni saytiga ham qo'yilgan bo'lgan edi hamda bunda bu oziq ovqat mahsulotlari o'sha tekshiruv jarayonida brakovka qilingan ya'ni bu bolalari qo'ligacha yetib borgan mahsulotlar emas buni biroq e, aytish kerak ba'zi shu blogerlardi n o'qiganimda buni goyoki bu sifatsiz mahsulotlar berilyapti degan gap tarqalib ketdi biz aytishimiz kerak bu cheklangan hamda o'sha mahsulotlar olib tashlangan mahsulotlar bo'lgan hamda o'rganish davomida biz ta'minotchilarni ham ko'rdik ularga ham tushuntirishlari amalga oshirildi aytish kerakki bu tadbir hozir bolalarni ovqatlantirishini tashkillashtirish bo'yicha tadbir birinchi marta o'tkazilmoqda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi bu borada nima deydi hozirgi kunga qadar o'sha qoraqalpog'iston respublikasi xorazm viloyatidagikkyuz sakson besh ming nafar boshlangich sinf o'quvchilari bepul ovqat bilan ta'minlanib kelinmoqda bu bizani prognozimiz bo'yicha 1 4 sinflar 2,5 yarim million nafardan oshiq o'quvchilarni ovqatlantirish rejalashtirilgan butun respublika miqyosida hozir bu narsani amalga oshirish ancha oson ish emas endi qiyinchilik ham bor to'g'ri qoraqalpog'iston respublikasi va və xorazm viloyatidagi boshlang'ich sinf o'quvchilarini ovqatlantirishda xato va kamchiliklar ham bo'lib o'tdi buni anaqa qilamiz ijtimoiy i̇şte tarmoqlarda ham o'sha kegeli tumanida tarqalib ketgan e, nima bo'yicha ham e, unda umumta'lim maktablari bu narsani qabul qilmaganligini qı e, tadbirkor ishlab chiqaruvchi tadbirkor tomonidan ham bu narsalar berilmaganligi <laughs> aniqlandi ikki ming yigirma uch ikki ming yigirma to'rt o'quv yilidan boshlab respublikamizning barcha umumta'lim maktablarining boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun joriy qilinayotgan bepul ovqatlanish borasida yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan holatlarning oldini olishda qanday ishlar rejalashtirilgan sanitariya epidemiologiya qo'mitasi tomonidan bu yerda albatta o'zini vazifalari belgilangan bizdaki birinchisi demak o'sha şey, menyularni ko'rib chiqib tasdiqlab berish kelishib berish tasdiqlanadi albatta maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi tomonidan shuningdek biz demak har oyda o'rganib mahsulotlarni tizimli ravishda namunalarni olib bularni laboratoriya tahlillarini o'tkazish vazifalari yuklatilgan shuningdek joylarga chiqib o'sha jarayon qanday tashkil qilinganligini buni ham maktabgacha ta'lim vazirligi bilan keyin mana ta'minotchilar bilan hamkorlikda ham biza joylarga chiqib bularni ham o'rganib asosan demak sanitariya epidemiologiya qo'mitasiga bu ovqatlanish ustidan demak normalarni belgilash ovqatlanish ustidan nazoratni o'tkazish hamda o'sha joylarda nafaqat nazorat balki amaliy yordam ko'rsatish tavsiyalar berish bu bolalar orasida o'sha ovqatdan zaharlanish holatlarini yoki noto'g'ri ovqatlanish holatini oldini olish bo'yicha ya'ni uchta işte, guruh tadbirlar o'tkaziladi bu normalash nazorat hamda amaliy yordam bolalarga foydali bo'lgan tajribalarni ishlab chiqarar ekanmiz bir chekkada o'tmay qolgan mahsulotlarni o'tkazish tajribalarini o'ylab qo'yayotganlar ham aslo yo'q emas shunday ekan ushbu qaror haqida chuqurroq o'ylab nazoratni yanada qattiqroq o'rnatish lozim muhim voqealar sifatli tahlillar va ishonchli yangiliklarni platina uzda o'qing <laughs>